Assalomu alaykum hammaga. Futbol forma uzda navbatdagi jamoaviy buyurtmalar tayyor bo'ldi. Zo'r chiqibdi, chiroyli dizayn ekan deganlar bitta like bosib qo'yasizlarmi? Jamoaviy buyurtma Namangan viloyati Pop tumaniga bo'ldi. Al Ittihod formasiga o'xshab ketadi. 40 mingga yaqin dizayn bor, do'stlar. Agar Telegram adminimizga yozsanglar, komandaga forma kerak deb, 40 mingga yaqin dizayn. Xohlagan dizayninglarda tikib beriladi. Mana shortigi ko'rinyaptimi? Mana. Ko'rindi, chiroyli chiqibdimi? 10 bitta forma, eng kam zakaz soni 10 bitta bo'ladi. Bemalol buyurtma qilsanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha доставка miz bor. Telefon nomerlarimiz 99 550 11 99. O'zimga juda ham yoqdi lekin.